Kiraz kiraz tozami? He, okey. Yengi mashinaku. Endi haydab ko'rmasdan bir narsa deyish qiyin-da baribir. Bizda mana bitta test drive zonamiz bor. Minib ko'rasmi? Hozir. Pochcha! Danielmi? Ha. Kejoga zapchas qidirib yurgan ekan. Bozoringlarni ko'ray deguvdi. Yo'q demadim. Pochcha, sotuvchi ekanlar. Salom. Salom. Shu yaxshimi? Shlab turchi. Yorbo Raman. La voiture allait. Machine zor. Le marché index. Lekin bozor. Undan zor. Nima dedi? Narxini sal tushib bersin deb o'tdilar.